Mahalliy xabarlar bilan davom etamiz. Tahririyatimizga kelayotgan murojaatlarni tahlil qilganimizda ularning asosiy qismi kommunal muammolar va yo'llar ta'mir talabligi bilan bog'liq ekanligini ko'ramiz. Yana bir masala bu chiqindilar. Bu safargi muammoli maktubda nafaqat chiqindilar to'planib, aholiga noqulaylik tug'dirayotganligi aytilgan, balki chiqindilarni tartibga solib turuvchi bir oila boshpanasiz qolgani bayon etilgan. Toshkent shahri Uchtepa tumani Nurobod mahallasida yuzaga kelgan ushbu vaziyatni muxbirimiz Mehribon Muhsimova voqea joyiga chiqib o'rgandi. Tahririyatimizga murojaat xati kelib tushganidan so'ng bundan bir necha kun avval muammoni o'rganish maqsadida ijodiy jamoamiz bilan Uchtepa tumani Nurobod mahallasiga bordik. Qolgan voqealarni esa bir boshidan bayon qilamiz. Mazkur mahallada chiqindi tashlanadigan maxsus bino mavjud edi. U yerda bir oila istiqomat qilib, mana shu chiqindilarni tartibga solgan va shu hududning tozaligiga qarab turishgan. 2009-yil men kelganman. Mana bu yer bu kafil qurildi. Biz o'zimiz mana shu qurib olganmiz. Svet suv hammasi bor edi bizga maxsus bo'lgan vaqtda men o'zim kelganman shaxsan o'zi. Kanzasini o'zim qilganman, svetni ham o'zim tortganman, suvni ham o'zim kistamdan, shaxsiy pulimdan tortganman. Shu bu mahallaga yaxshi bo'lsin, qariyalarga, bolalarga yaxshi bo'lsin deb hammasini qilganman. Keyin azlinaga olgandan keyin svet ham ketdi, suv ham ketdi. Mana hamma joy buzilib ko'rib o'tirib, mana shu 50 ga kirgan onam ko'chaga o'tirib, bitta-bitta bakalashga yig'adi bizni kun ko'rishimiz uchun. Ishimiz bor edi, ishda mana ishsizmiz. Buning orqasidan bitta katta oila kun ko'rib yuruvdi. Misirkamiz qulay edi, sharoitlar ham yaxshi edi. Bo'tigila turib turgan, qarab turgan odamlar ham hammasini tozalikka rioya qilib, hammasini yaxshi qilib ko'rsatishardi. Axlat yotmagan, 10 kun ichida qilib beramiz deb hali beri yo'q, endi bizga juda ham noqulay bo'lyapti hozir. Axlat tashishga sarson bo'lib qolishdi degan odamlar. Ko'p sonli aholi chiqindixona buzib tashlanganidan norozi. Negaki hozirda bu hudud chiqindilar makoniga aylanib qolgan. Hamma yoq tartibsiz. Shubhasiz odamning dilini xira qiladi. Shu yerda istiqomat qiluvchilarning fikrini tinglaganimizdan so'ng voqeaga oydinlik kiritish maqsadida Nurobod mahalla fuqarolar yig'ini raisini ham chaqirtirdik. Biroq mahalla raisi aholi tomonida emasga o'xshaydi. Sizga murojaat qilib chiqishgan, menga chiqqan, men o'sha xo'jayiniga aytganman. Qurib beraman degan. Hozir narigi mahallada quryapti bitta shunaqa musirka. Sesga hamma dokumentini topshirgan, ses ruxsat bergan kuni qurilishi boshlaydi. Xo'p, nimaga qochib kelib aytsin bo'lsa. Sanjim turgan, ey bola. Barcha bunaqa mutit qilmalaring. Yo, ishlar qilganmiz, mana. Yo, bunaqa bunaqa qiladigan bo'lsang, men o'zim ketib yuboraman hammangni. Nimaga qochib yuradi? Bularnichi o'zi sig'olmasang, kim bitir, iltimos senga. O'chirib turgan. Ajabo, bu yog'i qanchaga tushdi? Bir tomonda chiqindilardan aziyat chekayotgan odamlar, bir tomonda uysiz qolgan oila. Chiqindixonani buzib tashlaganlarni esa parvoyi falak. 25 yanvarga bo'lgan. Shu yerga asidan keldi bir haftaga. Mana aytdi, mali chiqing bir savoqqa. Bir hafta qilib beraman deb mani chiqardi, buzdi. Mana 25 yanvarda hisoblangan qancha bo'lib ketdi. O'shandan beri men tashqariga o'tirman bachalarim bilan. Mana tashqariga o'tirman. Shunga ham chidadik 3 yil. Qishda ham, yozda ham shivisiz o'tirdik. Keladi, ikkita qop tursa ham bizaga ishtirof soladi. Lekin mana bu aholiga hech kim kelmaydi, hech kim ishtirof qilmaydi. Bir necha borlik urinishlarimizdan so'ng chiqindixonani buzib tashlagan Xalq Kvartal Servis tashkilotining rahbarini bo'lmasa-da, inspektori bilan uchrashishga muvaffaq bo'ldik va mazkur holat bo'yicha izoh so'radik. Mana 4-domdagi damkom ariza yozdilar. Bizani qoniqtirmaydi, buzilsin. Betga musorlar olib ketilmaydi bir oila. Mana jitillardan so'rang, bir kunda 5 marta kiradi mashinamiz, 2 marta kiradi. Hech qachon yotmagandi. Keyin bular mana turib olishgandan keyin hozir ekologiya ham yetibdi. Temir bilan o'ranglar, ichiga butga qo'yinglar. Bu yashashmasin kechqurun. Bular kechqurun oilaviy yotib olish. Hamma yo'q shunaqa bo'ladi, opa to'xtab turing. Endi biz hozir 34-domda quryapmiz bularni jalibalari bilan. Keyin jitillar 4 kun bo'ldi, qaytadan ariza yozishdi. Bizaga qurib beringlar deb. Kerakli joyga topshirdik. Erta inning javob chiqadi, betga quriladi. Qancha muddatda? Taxminan uzoq 10 kunlar bo'ladi. Demak, 10 kunlar ichida shu temirdan o'ralib, ichiga konteyner qo'yiladi. Demak, biz 10 kunlardan keyin ijodiy guruhimiz bilan qaytib kelsak bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, vaziyat chalkash va muammoli. Har ikki tomon ham o'zini haq deb biladi. Va aytdim bunga, bor hokimiyatga borgan, uchrashgan, qabul bu bola yo'q, odamga yomonlik bo'lmasin deb bormayapti. Mana hamma musorlar tashlab yotibdi daraxtlarni oldi. Bittaga inninga va'da beradi jitillarga, lekin shu bilan ketdi. Keyin aytadi, kecha ishxonaga bordim, seni yo'qotaman,
Sani kurutaman degan gaplarni aytdim menga. Mana shahar bedarvozami? To'g'ri, shahar bedarvoza emas. Biz esa bu vaziyatda ko'pchilik fikrdan kelib chiqib, jabrdiydalarga ko'mak berish istagidamiz. Shu maqsadda va'da berilgan 10 kunni kutamiz va natijani ko'rish uchun voqea joyiga yana qaytamiz. Mehribon Muhsinova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.